avvalgi lavhalarimizda sizga Shohimardon qishlog'i va tog' tepasidagi Fotima Zuhra ko'llar haqida hikoya qilgandik. Bu gal Shohimardonning yana bir mo'jizaviy maskani Yordon archazorlari-yu Oqsuv daryosi haqida hikoya qilamiz. Tog'ning qiyalik va keskin buriluvchi yo'llardan 3-4 chaqirim yursangiz, Yordon mahallasiga yetasiz. Yordonliklar to'g'ri so'z, mehnatsevar, ammo chortkesar aytganini qiladigan insonlar. Biz ular bilan bir fursat suhbatlashgach, yana yo'lga tushdik. Birinchi manzil Oqsuv daryosining chap irmog'i bo'ldi. Buni qarang, u qanchalar hayqirib oqmoqda. Hatto polvonlar ham ko'tara olmaydigan xarsang toshlarni oqizib ketadi. Yana tik yo'ldan tepaga, archazorga ko'tarilamiz. Nihoyat yo'l tugab, ertaklardagi kabi maftunkor manzara yuz ochadi. Qorli qoyalardan boshlangan jilg'alar Oqsuv daryosining o'zaniga aylanadi. Bu yerning eng katta boyligi shubhasiz uning havosi. Giyohlar iforiga uyg'unlashgan tog' archasining sasidan nafas olar ekansiz, afsonaviy bog'larda his qilasiz o'zingizni. Meni nafasim qisardi. Yana allergiyam bor edi. Doktorlar o'sha yerga boring, toza nafas oling, faqat havo olib keling degani uchun keluvdim. 4 kundan maqa nafasam yaxshidi. Meni chiqib archalarda maza qilib, hididan nafas balqaman bo'lib yuribmiz. Yordon tog'larida dam olayotganlarning aksariyati farzandi rohatini ko'rayotganlardir. Borib dam olib keling, havolari yaxshi. Mana ko'rmaganlarni ko'rasatda, Shoymardonda havolari yaxshi, archalardan yaxshi nimalar chiqadi, havolar dam olib kelasiz deb o'g'lim yubordi mana. Allohga shukr yuborganiga. Tog' bag'rida dengiz sathidan 2500 metr yuqorida yuk mashinalari yo'li qanchalar og'ir bo'lmasin, dam oluvchilar uchun bir-biridan qulay dam olish maskanlari qurilgan, yana qurilyapti. Ayrim hamkasblarimiz Shohimardon O'zbekiston Shvetsariyasi dedilar va Shohimardon chiroyini Shvetsariya chiroyiga nisbat beradilar. U hamkasblarimiz xafa bo'lmasinlar, u aslida Shvetsariya ham Shohimardonga o'xshar ekanmi deyishga haqlimiz. Archazorlardan Oqsuv daryosining o'ng irmog'iga tushamiz. U ham haybat bilan yoyilib oqmoqda. Bir yonida tabiat yaratgan rangorang tovlanuvchi tog' qiyalari, dam oluvchilar esa har bir ko'rinishni tarixga muhrlaydilar. Oqsuv daryosi yoyilib kelsa-da, bu yerda tog' mo'richasidan o'tadi. 1998-yilda shu yer oqib kelgan toshlar bilan to'silib qolib, suv sathi 10-11 metrgacha ko'tarilgan. Keyin esa sun'iy damba yorilib, Shohimardonni suv bosgan va katta talofat keltirgandi. Endi u voqealar takrorlanmasligi choralari ko'rilgan. Yordon bexavotir dam olish maskaniga aylangan. Shohimardonda xalq sayillari davom etyapti. Siz ham uning ishtirokchisi bo'lishingiz mumkin.